Keyingi ishimiz ramyon tayyorlash. Ramyon uchun eng asosiy narsa hajmini hammasini to'g'ri olishingiz kerak. 500 ml'ga 120 gram lapcha. Hisob olamiz. Qaynab chiqishini kutamiz. Lapcha solishdan oldin ochib ichini ziravorni sovoramiz va qaynab chiqadi. Ko'rib turganingizdek suvimiz qaynab chiqdi. Bitta foydali maslahat. Qarang, siz agar lapshani uzunasiga bo'lishini yemoqchi bo'lsangiz, mana ko'ryapsizmi, uzunasiga ketgan. O'rtasidan bo'lib solasiz. Agar siz vilkadimda olganingizda yoki chopda olganingizda kalta-kalta bo'lishini xohlasangiz, mana bunaqasiga bo'lasiz. Men uzunroq yaxshi ko'raman, o'shaning uchun bunaqasiga bo'lyapman. Mana solamiz. Kutamiz azgina. Yana bitta narsa aynan shunaqa qaynab